alaykum, xonimlar va janoblar. Barchalarga ko'taniki kayfiyat, tetik ruhiyat hamroh bo'lsin. Biz Leylin yo'lida Ziyodulla bobomizni tabriklagani keldik. Farzandlarini, barchalarini surprizlarga yetkazamiz. Azizlar, kuzatishda davom eting. Ular bilan birgalikda Anora onajonimizga ham chiroyli jannatim onam gullarini taqdim qilamiz. Demak, siz bilan birgalikda. Qani ketdik. Assalomu alaykum, mehrli ko'zlar, qadr-qadrdan baland qadrdorlar. Biz Leylin yo'liga Anora onajonimiz, Ziyodulla bobomizni izlab keldik azizlar. To'g'ri ketdikmi? Adashmadikmi? Bezovta qilmadikmi? Agar o'zlari bo'lsalar, Gulroz qarsagilarda eng balandi bir adamimizni badiiy markazga taklif qilamiz. Anzirat bujonimiz borlar. Mashina davramizga qulamni ham qidiras qarsakilar bilan taklif qilamiz. Qadlar quvonchlarga to'lsin, shukronali kunlar muborak bo'lsin ilohim. Jannat onajonlarimizning poyida. Toki dunyo bor baxtimizga amon bo'lsinlar. Bugun jannati onajonlarimiz seniga, biroz qasagilarni eng baland onalarimiz seniga bo'lsin. Aziz onajon. Shukronali kunlar muborak bo'lsin. Farzandlarning baxti kamolini, rohatini rohatda rohatlanib ko'ring. Aslida biz bugun sizga chiroyli guldastalarni taqdim etdik-ku, lekin Ziyodulla otamizni shukronali kunlarga keldik. Ota sizmi Ziyodulla ota? Nechiga kirdingiz xudo xolasa? Nasibli 59. 59, bir kam 60ga kiribsiz. Ota joniyatimiz butun. Ilohim payg'ambarimiz kirgan yoshlar, payg'ambar yoshlar 63larga kirib, payg'ambarimiz ummatim desin, 70larda yetaklashib, 80da sakrab, 90da onamlar bilan to'qnashib, 100 bilan yuzlashganingizda duo qo'y bo'ladingiz, duolar qilsinlar ilohim. Yaxshi kuningiz ko'p bo'lsin. Aziz otajon, topingchi sizni kim tomonidan tabriklagani keldik? Sürdünüzdür şimdi kimler tamamını bilmedim kızım. Kim sizi tebrikleşir mümkün? Bugün küçük anı rekoller bile. Kızlarımdır, kelinlerimdir, oğullarımdır biliyorum.
kimligini uyarsin. Kutganmi deysiz o'rtdi? Yo'q, kutganmi bo'ladi. Otajon, aziz otajon, kutmaganingizda kutganlaringiz qalbingizni quvonchlarga to'ldirsin ilohim. Bilasizmi bugun masofir yurtlarda yurgan tirikchilik, ro'zg'or g'ami hammasini ortga tashlagan Murodullajon o'g'lingiz borlar, Shahrujon o'g'lingiz borlar, Muhabbatxon, Xolidaxon, Sayyoraxon, Dildoraxon hamda Zahroxonlarni nomidan tabriklagim keldi. Qalblar quvonchlarga to'lsin ilohim. Har bir kuningiz bugungidek bayram bo'lsin. Bilasizmi, ular sizga bugun qanaqa ta'rif berdilar? Onam bizni dunyoga keltirgan bo'lsa, otam bizga dunyoni taqdim qildilar. Onam bizga hayotni baxshida aylagan bo'lsalar, otam bizga hayotda tik turishni, yurishni o'rgatganlar. 9 oy qornalarda onam ko'targan bo'lsalar, yelkalarda o'pchib katta qilgan padar buzrukvorim sajdagohim bo'ladilar. Qani otajon, onajon, keldiki biz kutgan damlar. Bizni deya sochingizga oqlar tushdi, bizni deya yuzingizga ajinlar tushdi. Bilib bilmay dilingizni og'ritgan bo'lsak, bizni kechiring. Gel bizniki. Alloh nasib, bizni yelkalarimizga o'pchib dadajonimni, onajonimni, Baytullohni, Ka'batullohni ziyoratlariga olib boraylik. Shunda farzandlik burchini o'tagan bo'lamiz. Onani, otani qilgan mehnatlarini, bir kunligini adolini qilgan bo'lamiz. Ilohim, bular baxtimizga omon bo'lsinlar. Taki dunyo bor, bizga bosh navevalari to'ylarda hamisha yonimizda tursinlar deya ikkimizga she'rni o'qib berishimizni so'radilar. Dilda shiddat, ko'zda cho'x, boshimda g'am, savdo yo'q. Chunki siz bor otajonim, onajonim ko'nglim to'q. Onajonim jannatim, otam esa davlatim. Boyligimiz quvonchim, duogo'yim ishonchim. Gar yiqilsam suyanchim, otajonim davlatim, onajonim jannatim. Mening borim, mening borim bolam deydi. Yuragimda juvonam deydi. Kel polvonim, kel polvonim bolam deydi. Otajonim davlatim, onam esa jannatim. Bosh bo'ling, bosh bo'ling siz ahdimizga, oilamizga, taxtimizga. Omon bo'ling baxtimizga, otajonim davlatim, onajonim jannatim. Axir otani, onani ikki so'z deyishadi. Birlari qoshi, birlari ko'z deyishadi. Bular o'zini o'ylamas, farzandlari, dilbandlari tinch bo'lsa, baxtli bo'lsa bas. Shundaykan, chiroyli hayajonda yonoqlari yonib turgan aziz ota, onamizga ikki dunyo saodati hamroh bo'lsin deya bildiramiz qasdigilarni bosh. Allohga e'tiqodingiz baland, ko'ngillarga taskini beruvchi, qalblarni yoritguvchi, xonadonga barakat beruvchi, qolaversa eng ulug' ne'mat, dunyodagi eng muqaddas deb atalgan Alloh nomi zikr etilgan ushbu Qur'oni Karim kitoblarni ikki dunyo saodatini sizlarga topshiramiz. Onajon, qarab turmanda hayajonda yonoqlaringiz yonib turibdi. Kutmagandingiz haqiqatdan. Lekin sizga
sizga bugun ozginagina quvonch ulashgilari kelgan shirin toy farzandlaringiz jon bir parchasi bugun ota bo'lib otani ona bo'lib onani qadriga yetgan barcha dilbandlaringiz qolaversa sizni oynai jahon orqali kuzatib turgan barcha yurtdoshlarimizni musofirlanishaniga otani onani duosi armag'on bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum. Qaydan kelgan qizim. Xush kelibsiz aynali. Minglarga yuzlarga kiribgina yuring. Xudoyo menda 7-8 o'g'illarni kelinglar huzurini ko'ring. Yuzlarga minglarga kiribsiz. Beri ach balaman xudoyo sog' salomatgina bo'lsin. Qushlarimdan qo'shoq qarib olganni yuzlarga minglarga kiribgina yursin aynali. Sog' salomatgina bo'linglar aynali. Sog' bo'linglar. Endi aziz otajon, sizni kuzatib turgan masofada yurgan Murodullo akamiz, Shahruz akamizni shaniga chiroyli niyatlaringiz, ularni duolaringiz qo'llasin, marhamat. Rahmat qizim, bu kutmagan voqea bo'ldi. Nevaralarim, kelinlarim aka surpriz bo'ldi, bir kishimni nima sezdi. Rahmat o'g'illarimga, kelinlarimga, hammasiga. Baxtimga onam sog' bo'lsa bo'ldi. Hamma rossiyada yurgandagi sog'lik tilish tilayman. Rahmat sizlarga ruhlar uchun. Umrlaring yaxshi baxtli bo'lsin. Kelin bilan qo'sha qarsin. Hamma yaxshi kunga yo'l bersin. Baxtimga onam sog' bo'lsa bo'ldi menga. Boshqa hech bo'lmaga emas. Rahmat sizga. Haqiqatan aziz otajon, onasi borlar qarimaydi deyishadi. Chunki onaning duosi bor. Onaning duosi qo'llaydi. Yo'llarni nur qilib yoritadi deyishadi. Deyishadi onajonlarni duolari har nega qodir. Ona yana gapirasizmi? Assalomu alaykum madadlarjon, Baxtiyorjon, Shahruzjon, Vaqtjon, o'sha yigitim nevaralarim, Xudoyorjon, Ilyorjon, hammalaring sog' salomatgina bo'linglar endi. Baring biriga ming bir tan niyatiman desin. Xudoyo sog'lik salomatligini bersin. Bo'lib toshib kelinglar endi. Rahmat rashib kelgan senimgayam videoslarham tilatishi mana dadangni ayadi xuday hurmatini qilsam yuzlarga minglarga kiringlar endi. Qaribgina yuringlar. Sog' bo'linglar salomatinglar. Endi onajon rahmat ilohim duolaringiz ijobat bo'lsin, lekin hammani tilagi o'zgachayu bugun bir umrlik yo'ldosh, sirdosh, darddosh qolaversa shirindan shakar farzandlarni onasi bo'lib birga turmushni mushtini, ro'zg'orni qorini, dunyoni bir kimini hammasini yelkama yelka o'tab kelayotgan demak Ziyodulla otamizni umr yo'ldoshlari Anora onajonimiz deb ikki og'iz umr yo'ldoshlarini shaniga chiroyli niyatlari. Rahmat singlim, kelganlaringiz uchun. Meni bolalarim uza kutmagandek dadasi uchun shuncha surpriz qildi. Umrlari uzoq bo'lsin, kelinlarimni qo'sha qarisin, xo'jayinimga ham umri uzoq bo'lsin, baxtimizga sog' bo'lsin. Dunyo turguncha tursin. Sizlarga ham sog'lik tilayman, bolalaringizga sog' bo'lsin, enajonim sog' bo'lsin boshimizga. Rahmat aziz onajon, mana shu davramizga yana bir tabrik ulashgimiz, ozgina ko'ngillarni olgimiz keldi. Jamoliddinjon, Kamoliddinjon bor ekan. Gulora jonimiz. To'g'ri aytdimmi ismlarini? Gulorahon qizimiz qanilar? Shu uch nafar farzandimizga chiroyli bir arzimas surprizimiz bor. Albatta bu ham qiyon jonlarimiz tomonidan bo'layapti. Nechiga kirdingiz? Ismingiz kim? Chamoldi. Nechiga kirdingiz? 3-ga. 3-ga kirdingiz. Kimni tug'ilgan kuni bo'lyapti? Zayda. Rahmat kam bo'ling ilohim. Ilohim, hammalaringiz har kuni tug'ilinglar. Baba tug'ilganda ham tug'ilinglar, ona tug'ilganda ham. Xonadoningizda hamisha yaxshi kunlar bo'lsin. Endi eng avvalo Gulora qizimizga chiroyli o'yinchoqlarimiz bor. Malvina xon o'zi gapiradigan qo'g'irchoqlarimiz qizimizga ta. Endi papa o'g'liga kamatcha bo'lsin, ha? Qumbalag'asi qumbalag'asi qo'yaydilar. Mana endi qiyonchoqlarda siz olasiz tavani.
Mangami? Ha. Sovg'ani yuborgan yaqinlaringiz sizni o'ylab kuzatib turgan. Dadajoningiz bugun chiroyli sovg'alarni ulashtirar. Ilohim ularni ham biriga ming bersin. Mingiga million barobariga bersin. Sizni kamon huzuringizni ko'rganda bobojon bilan onajon rohatda rohatlanib yashasinlar deya niyatlar qildik. Ilohim, yosh kuninglar ko'p bo'lsin. Bitta nomsinsa ham ko'ylaringizda yosh kunlarda sinsin. Aziz onajon, aziz otajon, bu sovg'alarni halollamasak bo'lmaydi. Qolaversa, bugungi shukronalik kunlarimizda hammamiz quvonib yashashga haqlimiz. Davrani kengroq oling, davramizda onajonlarimiz o'ynasin. Qani marhamat. Onajonlarimiz o'ynasin. Yeah.
yaratgan Alloh ayirmasin ilohim. Har kuninglar bayram bo'lsin, har kuninglar bo'lsin to'y. Demak, bugun Ziyodulla bobo farzandlarni, musofirda yurgan musofirni tabrigini, kelinlarni, kuyovlarni, qolaversa o'g'illaringiz bugun chiroyli quvonch ulashamiz deya bizga murojaat qilgan edilar, ularni tabriklarni yetkaza bilgan bo'lsak, bilingki oldimizga qo'ygan maqsadga to'la to'kis erishdik. Umringiz uzun bo'lsin, onamlar bilan 100 yoshlarga kirib yuzlashib yuring ilohim. Eng yomon kuningiz bugungidek bo'lsin. Bitta nonsizsa ham to'ylarda, yaxshi kunlarda sizsin deya niyat qildik. Bitta fotihani onamdan oling deyaptilar. Oq fotiha bering onajon, duo qiling musofirdagi duolaringiz. Duolariz musofirdakilarni qo'llasin. Assalomu alaykum, aynan nevaralarim, ulg'larim. Sog' bo'linglar, salomatlar, rahmat mashu dadajoningiz. Tug'ilgan kunlarga shunday anolar bo'lsa, yuzlarga minglarga kiribgina yuringlar bari jonim. Hamma sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Ayang bilan dadaga qo'sha qarisin. Sizlar bari qo'sha qarigina yuringlar. Mana video chiqaraman. Bizlarga minglarga kirib, hamma arzon chiqib yuringlar. Bana qatalda yo'q bo'lsin. Sog' bo'lsin, salomat. Demak, aziz onajon martabalaringiz ulug' bo'lsin. Otamga yuzga kirganda ham shunday chiroyli duolarni qiling ilohim. Xayr demaymiz, omon bo'linglar azizlar. Ko'rganda ko'rishguncha yaxshi kuninglar ko'p bo'lsin. Telegram, YouTube'da kurar. Şimdi bunu şöyle, şöyle bir yerlerde bulsan esnaf kirasını bir sonra kumak yedin. Bak kızım rahmet eyim. Ben sağ olayım. Neyseler. Dur mu? Tak tak tak. Hayvonlarni bo'jang. 12 kishi.